Папа, вставай, пошел вон. Ha? Вставай, пошел ты. Nima deyapsan sen? Ketdik demoqchiman, папа. Ruschang ham senga пошел deyapti-ku. Пошел, идёмте deydi. Ferskida qanaqa? Mana amakijon, mana bu sizga, bunisini xolamga berib qo'yasiz. Yo, sen o'zbekmi? Albatta. Yo, mana shu do'kon sanikimi? Bu qanaqa do'kon bu? Оптовик номер 1 butun Rossiya bo'ylab telefonlarni eng arzon narxda o'zimiz o'zbeklarga sotamiz va доставка ham qilib beramiz. Rossiyaning любой shahriga. Bundan tashqari parfyumlar ham bor, духи lar ham bor, soatlar ham bor. San ham shu Rossiyadan uylab olmaganmisan hech qilib? Ya, akajon, biz O'zbekistondan uylanganmiz. Mana примерка. O'rgan. Fayzi bor yuzida, Timatiga o'xshaydi. Barakasi bor. Sani basharangni qara. Nikolay Baskovga o'xshaysanmi basharangni? Все, уже надоел. Я родина. Родина ni sog'indim, ketaman siz bilan. Mani olib keting. Lekin yana bir 10 yil ishla, o'g'lim. Зачем? Mana kelinga ham ayt, kelin ham bir ishlasin, yotmasin uyda. Birgalashib pul yig'ib menga jo'natasizlar, man sizlarga uchastka qurib beraman.